Hammaga assalomu alaykum. Поддержка qilayotganlar kattakon rahmat. Shunday chiroyli dasturxonlarimiz keluvdi, ko'rsatmasak bo'lmaydi bular sizlarga. Nima deyapti? Ромашка li dasturxon. Бежевый si ham bor. Размер lari har xil. Xudo xohlasa kelsalaring, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Xohlasalaring bunisida, xohlasalaring toshlilarida. Hech nimasiz bo'lsin deganlarga bunaqa скромный европейский lari kelgan. Oqi, бежевый si, u qizil nima deyapti? Lovillatib solgani. Katak dasturxonlarimizni ham har xillari bor. И tog'ora uragani ham juda расцветка si ko'p keldi. Narxlari arzon. Bu tomonimizda endi katta 12 talik stol stullarga 50 xili bo'lsa kerak, xudo xohlasa. Sizlarni kutib qolamiz do'konimizda. Hammalaring sog' bo'linglar.